idishdagi suyuqlikni tasavvur qilamiz yana mana yani, idish faqat bu safar endi avvalgi darsda biz idishning og'zini yopib turib ichini vakuum degan edik bu yerda esa idishning atrofi umumiy to'liq holatda vakuum deb olamiz ya'ni mana bu yer ham vakuum bu yer ham vakuum va mana bu yerda tirqish ochilgan xuddi avvalgi darsda aytib o'tganimizdek mana tirqish ochib qo'yilgan endi bernulli tenglamasini qaytadan yozamiz hozir mana bu yerga men umumiy holatda vakuum deb yozib qo'yaman bernuli tenglamasi qanday edi bizda p bir ya'ni suyuqlikning da, dastlabki tashqi bosimi suyuqlikka berilayotgan plyus ro j hash bir suyuqlik sirtining dastlabki balandligi va plyus ro v bir kvadrat taqsim ikki shu teng edi bizda p ikki suyuqlikka berilayotgan tashqi bosim ikkinchi holatda plyus ro j hash ikki va plyus ro v 2 kvadrat taqsim ikkiga teng edi mana bular tashqi bosimlar dedik p 1 p 2 lar. p 1 bu yerda mana bu yerda suyuqlikning ustidan bosayotgan bosim p 1 0 ga teng chunki bu yer bizda vakuum mana buni 0 ga teng deb oldik endi hash balantik qayerga nisbatan o'lchanyapti mana bu chiziqqa nisbatan o'lchanyapti ya'ni suyuqlik chiqib ketadigan nuqtani biz nolinchi sath deb olib suyuqlikning dastlabki yuqori sathini biz hash balandlikda joylashgan deb olamiz mana bunday shunda hash birning o'rniga biz nimani yozamiz hashni yozamiz demak mana bu p1 ni biz yozmasak ham bo'laveradi endi dastlab mana bu yerdan tirqish ochilgan paytda suyuqlikning yuqori sathining tezligi deyarli 0 ga teng bo'ladi ya'ni juda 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 kichik tezlikda harakatini boshlaydi shuning uchun mana bu qismni ham biz 0 ga teng deb olsak bo'ladi ya'ni mana shu qismni biz yo'q deymiz mana bu p 1 ham 0 ga teng bo'lib ketdi shunda natijada tenglikning chap tarafida faqatgina ro j hash ifoda qoldi mana bu hash endi shu teng p ikki p ikki nima p ikki mana bu yerda suyuqlikka berilayotgan tashqi bosim vakuum bo'lgani uchun mana buni ham nolga teng deb olishimiz kerak agar biz mana bu p ikkini ro j hash bosim deb hisoblasak ya'ni mana bu suyuqlikning yuqori sathi mana bu quyi sathi va hash balandlikdagi suyuqlik ustuni ro j hashga teng bo'lgan bosim beradi deb p ikkining o'rniga qo'ysak bu noto'g'ri bo'ladi p ikki bu tashqi bosim hisoblanadi keling mana p ikki deb yozib turamiz hozircha plyus ro j hash ikki suyuqlikning mana bu hazırca, plus, yerdan chiqib ketishdagi balandligi nolga teng ya'ni o'zi shu nuqtani biz nolga teng deb oldik shuning uchun mana bu qism ham nolga teng buni ham yo'q deb hisoblaymiz va ro v kvadrat taqsim ikki ro v 2 kvadrat taqsim ikkiga teng deb oldik va p 2 ikkining o'rniga aslida biz nolni qo'yishimiz kerak buni aytib o'tdik bu tashqi bosim agar vakuum bo'lsa demak tashqi bosim nolga teng tasavvur qiling mana o'sha tirqish mana bu yerdagi tirqish mana bu yerda esa suyuqlikning zarrachalari molekulalari misol uchun suv bo'lsa suvning molekulalari bor deb hisoblasak suv molekulalari bir birini itarish hisobiga ichkaridan bosim hosil qiladi shuning uchun suyuqlik mana bu yerdan oqib chiqadi endi agar biz tashqi bosimni xato qilib roje hashga teng deb oladigan bo'lsak unda suyuqlik oqib chiqmasligi kerak edi chunki mana bu yerga ham roj hashni yozadigan bo'lsak qisqarib ketadi va v ning qiymati nol bo'ladi shuning uchun p ikkini biz nolga teng deb olishimiz kerak va natijada har ikkala tarafdagi mana bu rolar qisqarib ketib yana avvalgi darsda aytib o'tgan ifodamiz kelib chiqadi suyuqlikning demak mana bu tirqishdan chiqib ketishdagi v ikki tezligi ildiz ostida ikki j ga teng bo'lar ekan darsning asosiy mohiyati shundan iborat ekanki agar mana bu yer vakuum bo'lsa p 2 ya'ni suyuqlikning chiqish nuqtasidagi tashqi bosimni 0 deb olishimiz kerak adashib suyuqlik ustunining bosimini yozmasligimiz kerak bu hozir bizda yo'q buning qiymati 0 ga teng